Şu kapşırmanı pişirgenden bana uydagilar umuman yağlı korulgan gömme yemidon bo'ldi. Bilaman, bu kapşırmanı ko'pchilik biladi. Shatib pishirishni mendan yaxshi bilasizlar. Lekin meni retseptim bo'yicha pishirib ko'rishlaringizni tavsiya etaman. Yog'i bo'ki pishgan gömmeden shuni ettirib yog'siz kapşırma pishirilgan gömme menimcha sog'liq uchun ham zararli bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Xamirini suv yo sut etsangizlar ham bo'ladi, lekin ichine обязательно yog' solishlaringiz kerak. Men xamirini ham yuvib, qatib yoyaman. Pishib chiqqan vaqtida yeganingizda g'ijir ettirib, xrustyashi bo'lib chiqadi ustlari. Shunday mazali bo'ladi endi. Ichine esa ko'proq piyoz, bolgarskiy, ijjon, suv solib aralashtiraman. Pomidorim yo'q edi, lekin sizlarga tavsiya etaman, ichine pomidor, kenza обязательно solib beringlar. Shunday so'lli bo'lib chiqadi. Bu tandira pishib chiqqan gummalar boku, ana shundan qolishmaydi. Bu gummani mazasini sizlarga video orqali yetirib berib bilaman. Endi esa videomni ko'rgan bo'lsangiz, bitta yurakchani qizartirib, profilimga obuna bo'lib qo'ying.